Başqarması transport taşımalarını muvaffaqlaşdırış bölümü başlığı lavazımının içki təyinatı qoyulanlardır. Şundan iki kadın tapşırılan Sabir Dövşənbek ve Nəzirif Cahangir. Hazırda suhbətə Nəzirif Cahangir suhbətə gələnlər təyər. Nəzirif Cahangir. Transport taşımalarını muvaffaqlaşdırış bölüm başlığına lavazımına tapşırılan ekan şunu suhbətine gələsiz ki, işədə avtomobil ve cemaat transportu yo'nalishida bu transport vazirligi tomonidan qo'yilgan suhbat savolları. Shunda avtomobil ve cemaat transportu yo'nalishidan tanlab tasoddifiy savollarni basasiz, 5 ta savol chiqadi, shuni o'qib javob berasiz. Tushunay. Tamam. Tayyormisizlar? Boshlang. Basing. Birinchi transport logistika markazlari faoliyati haqida gapirib bering. Transport logistika markazlari faoliyati Vazirlar Mahkamasining 2025-yil 8-oktyabrdagi 609-sonli qarori bilan tartibga solinadi. Transport logistika markazlarining asosiy vazifasi bu yuklarni qabul qilish, ularni saqlash, qayta ishlash hamda yetkazib berishdan iborat bo'ladi. Transport logistika markazlari asosiy iki tayfalar bo'linadi. Xalqaro va mahalliy tayfalarga bo'linadi. Xalqaro tayfalarning talablari kamida 40 ming metr kvadrat, ya'ni 4 gektardan iborat bo'lishi kerak hamda xalqaro va mahalliy, xalqaro va davlat ahamiyatidagi yo'llar va yaqin joyda joylashishi kerak. Bunda xalqaro boshqa mamlakatlardan yukni qabul qilish hamda yetkazib berish imkoniyati mavjud bo'lishi kerak. Mahalliy ahamiyatdagi logistika markazlari bo'lsa 3000 metr kvadrat, ya'ni 3 gektardan iborat bo'ladi. Shu mahalliy hamda davlat ahamiyatidagi yo'llar yaqin joyda joylashgan bo'lishi, kamida 3 kilometr yaqin joylashgan bo'lishi kerak. Bu ikkinchisi Keyingisi davlat fuqarolik xizmatchilarining odob axloq qoidalari. Davlat fuqarolik xizmatchilarining odob axloq qoidalari Vazirlar Mahkamasining 2022-yil 14-oktyabrdagi 595-sonli qarori bilan tartibga solingan. Davlat xizmatchilari o'z xizmat faoliyati davomida quyidagi prinsiplarga amal qilishi kerak. Bular birinchi qonuniylik, vatanparvarlik, o'z kasbini o'z funksiya vazifalarini to'liq bajarishi, ijro intizomini to'liq rioya qilishi, halollik, korrupsiya yo'l qo'ymasligi, manfaatlar to'qnashuviga yo'l qo'ymasligi, shuningdek fuqarolar bilan shu xizmat doirasida ochiq muloqot qilishi kerak bo'ladi. Uchinchisi, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2023-yil 16-fevraldagi jamoat transport tizimini isloh qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi PK 59-sonli qaror mazmun mohiyati deb savol qo'yilgan. Bu qarorning mazmun mohiyati respublikadagi viloyat markazlarida jamoat transporti yo'nalishlarini guruh shartnoma asosida yo'nalishlar joylashtirishdan iborat bo'ladi. Bu qaror bilan ko'plab imkoniyatlar berilgan. Bunda shu viloyat markazlaridagi shaharlarning jamoat transportini va uning infratuzilmasini rivojlantirish bo'yicha bosh rejalarning ishlab chiqish belgilangan. Bundan tashqari avtobus sotib olishda imtiyozlar berilgan. Bu to'shaknoma asosida bosib o'tilgan yo'l va sifat mezonlari asosida yo'lga qo'yish belgilangan. Keyingi savol O'zbekiston Respublikasi shahar yo'lovchilar transporti to'g'risidagi qonunning mazmun mohiyati. Ushbu qonunning maqsadi asosiy shu respublikadagi shaharlarda shahar yo'lovchilar transporti to'g'risidagi shahar yo'lovchilar transportini shuni tartibga solishdan iborat bo'ladi. Shahar yo'lovchilar transportining turlari bu avtobus, tramvay, trolleybus, metro
metropoliten, yo'nalishli va yo'nalishsiz taksilardan iborat bo'ladi. Avtobus, tramvay, trolleybus, yo'nalishli taksilar shu belgilangan o'zini belgilangan miqdordagi yo'l kira to'lash bilan belgilangan miqdordagi yo'l kira va bagaj tashish qoidalari asosida shakllantiradi. Yo'nalishli taksilar bo'lsa, bosib o'tilgan masofaga qarab shu taksometr yoki hozirgi zamonaviy qurilmalar asosida hisob-kitob qilinadi. Keyingi savol, yo'nalishni boshlanish narxi tarkibi, uni shakllantirish va tasdiqlash tartibi. Yo'nalishni boshlanish narxi tarkibi O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2023 yil 18 martdagi 116 sonli qarori asosan belgilangan. Bunda shu o'zi 14 ta jadvaldan iborat o'zini formasi bor. Shu forma tender chiqarilishdan oldin shakllantirishda usulni doldurib chiqiladi, belgilangan o'zini talablari bo'yicha doldurib chiqilib, vakolatli organ, ya'ni transport boshqarmasi tomonidan moliya organiga taqdim qilinadi. Moliya organi bilan kelishilgandan keyin shu boshlang'ich narx tasdiqlanadi va tender chiqariladi. Keyin shu tashuvchi tomonidan shu narxdan gap chiqib taklif beriladi. Bu taklif asosan yakuniy narx shakllanadi. Tashuvchining bergan taklifi yakuniy narx hisoblanadi. Qisqacha shunday. Bu bir savol mı? Allah bir savol tushdi. Sizlarda savol bormi? Daha önce de iş yaptık. Savol olmayı yaşadınız. Benden savol yok. Savol olmayacak. Olur mu? Kimsin canım? Suhbat neticesi bo'yicha yordamimiz. Keyingi topshirilgan xodim Sabir Roshanbek Rozminovich gelmediler. Suhbatga kelmadi. Suhbat bo'yicha ogohlantirib ishtirok etmadi. Suhbat bo'yicha ogohlantirib telefondan faollashdan boshlagan. Oluşunda nana bakalım. Özünde Baholash nasib bo'ldi. Hatta o'zing manhajingizdan kelib baholab chiqasiz. Olur mu? Ekleyelim.